Kech bo'lganda mebel chiqazyapmiz, заказной bo'lganda 3 metrli bu va шикарный narxga bo'lgan. 3 metrli vakuum bo'ladi. Российский bo'ladi mana bu. Столичный lari российский. Tortmalari ham vakuum bo'ladi. O'zi tortib oladigan. Tepasi osma qilib berganmiz 3 metrlik. 3 million 200 ming so'm chiqdi. 3 million 200 ming so'm mebel o'zi 3 metrli. Вообще шикарный. Bular hammasi yevroga yig'iladi biznikilar. Hammasi yevroga yig'amiz. Buni high-tech anaqasida qilib berganmiz. Hali yana rasmini qo'yamiz. Xudo xohlasa, like, подписка bo'lib tursanglar. Bu 3 million 200 mingdan tashqarida qilib berdik. To'rtburchak мойка. Keyin yetkazib berishi ham 3 million 200 mingdan tashqarida. 3 metrlik 3 million 200 ming so'm qilib beramiz. Подписка, like, подписка lar uchun. Российский laminat eshiklari, tortmalari доводчик bo'ladi. Like, подписка bosinglar, bunaqa narxlarni o'tkazib olmaslik uchun faqat bir-biringlarga кухонный kim kerak bo'lsa, o'shanga tashlab qo'yinglar. Bu tepasi, tepasi ham pasti ham bo'ladi. 3 million 200 ming so'm. Tortmalari, eshiklari доводчик, tepasi ham pasti ham osma devorga ilinadigan qilib beramiz. Like, подписка bosinglar.